Oyun neki hava bize çuha mı zaten? Burası. Ya halse oyun neki hava çuha da. 5 ki 5 bu dedi baba. 5 ki 5. 5 ki 5. 5 ki 5. Kayt kayt. Zal arkayında bu. Zal arkayında bu. Yaksı yaksı yaksı. Sizden ketdi. Sizga ketdi. Bizdanmidi? Yo, ketdi. Ketdi bachchalar. Bu yo'lib maktabda futbol o'ynayapsiz. Sen lo'lliqsiz bir yer olib. Ketdi dojo. Hal qilish kerak. Uy. Avval assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'zi bu turnirda bugun sizlar mezbonimiz mehmon bo'lib keldik, lekin ko'rinib turibdi. Ancha shakllangan jamoa, dam olib o'ynayapsizlar. O'zi futbol bilan muntazam shug'ullanib boryapsiz. O'zi mana shu masala haqida fikringiz qanaqa futbol haqida?
Futbolni yaxshi ko'raman o'zim, o'ynashni tomosha qilish emas. Lekin bizdan ham yaxshi o'yinchilar chiqsa, jahon chempionatiga borsa, o'zimizni komandalarga valichilik qilsak deymiz, lekin harisha bu narsani amalga oshira olmayapmiz. Yigitlarimiz zo'r, yaxshi-yu, faqat omad bo'lmayaptimi, yaxshi shug'ullanishmayaptimi, xullasda. Futbolni o'zim yaxshi ko'raman. Komandamiz kuchli komanda. Ko'ryapsiz. O'zimizdan bitta sezdik hozir. Futbol bilan endi ilgari juda maktabimiz sport maktab bo'lgan. Futbol, gambol, shaxmat shunaqa narsaga mutaxassislashgan bo'lgan. Yoshligida juda yaxshi o'ynardik. Endi hozir katta bo'lib ishimizdan ko'payib qoldi. Mana shunaqa turnirlar bo'lsa, kelib o'ynab turamiz. O'zimizda ham orada ba'zi zavob turadi. O'zimiz o'zaro o'ynab turamiz. Ijtimoiy tarmoqda bir gapingiz juda mashhur bo'ldi. Bizni jamoaning uchunchasi yuta olmaydi degandingiz. Haqiqatan bugun bu isbotni topdi. Bu yigitlar bilan muntazam mashg'ulot o'tkazasizlarmi yo faqat shunaqa o'yinlardan keyin paydo bo'lgan siyaskami bu? Yo'q, bizning komandani o'zi asosan doim birga o'ynab turadi. O'zi men bo'sh bo'lganimda mana shunaqa o'yinlarda kelib qatnashib turaman. Lekin komandamiz oddiy o'yinchilar emas, o'sha professionallar. O'zbekiston terma jamoasida o'ynaydigan bolalarimiz. O'shaning uchun bilan kuch yetmayapti-da. Bular emas, hech kim kuch yetmayapti. So'nggi so'z o'rnida, bugungi sportchilarda qaysi 3 ta xislat bo'lish kerak deb hisoblaysiz? Nafaqat futbolchi, barcha sportchilarda. Sportchilarda avvalo o'sha o'zini millatiga vafodorlik bo'lish kerak. Orqasida millat turganligini his qilish kerak sportchi. O'zini, ota-onasini, mahallasini, yurtini, millatini himoya qilaman desa, Alloh taolo o'sha insonga butun millat kuchini beradi. Keyin undan tashqari sportga sport bo'lib yondash kerak. Kimnidir ustidan, ya'ni hukmron bo'lish ma'nosida emas. Ixlos bo'lish kerak, ya'ni payg'ambar alayhisolatu vasallam kuchli mu'min kuchsiz mu'mindan Allohning nazdida afzal degan hadislari bor. Shuni niyatni yaxshi qilib olsa, keyin hamma yutuqlariga ham ajr savob ola biladi inshaalloh. Ustoz rahmat qilib turgan omad. Qara, mening yoramiz. Urganingni anam bo'ladi. Hangi? Bunlar hoca var mı? Yaşa.
Yani bari Abdurrahim Khan hürmeti var, yutkızı verdik, bundaki gelipler bulmasın ahalada. Bana ha. Bana o yüzden ben bu spor. Spor.